Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Daniel Rosenblum davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlariga 50 ta Toyota Hilux va Fortuner avtomobillarini topshirdi. Marosim 20-aprel kuni bo'lib o'tdi. Avtomobillar AQSh davlat departamenti moliyalashtiradigan yadro qurollarini tarqatmaslik va qurolsizlanish jamg'armasi hisobidan sovg'a qilindi. Chegara qo'shinlari nomidan avtomashinalarni qo'mondon o'rinbosari polkovnik Baxtiyor Mansurov qabul qilib oldi. Umumiy qiymati 225 million dollar bo'lgan avtomashinalar Amerika Qo'shma Shtatlarining xavfsizlik sohasi O'zbekistonga ko'rsatayotgan yordamining bir qismi hisoblanadi. 2001-yilda Amerika Qo'shma Shtatlari va O'zbekiston ilk bor mudofaa sohasi va qurollar tarqalishining oldini olish to'g'risidagi bitimni imzolagandan buyon mamlakatlarimiz yadroviy, biologik, kimyoviy va radiologik materiallar tarqalishiga qarshi kurashish, shuningdek chegara xavfsizligini mustahkamlash bo'yicha to'la huquqli sherik bo'lib kelmoqda. Bugun biz hamkorligimizning navbatdagi bosqichini nishonlashdan mamnunmiz va umid qilamizki, topshirilayotgan avtomashinalar O'zbekiston davlat chegarasi va yashil chegarani qo'riqlashda imkoniyatlarini oshiradi. Eslatib o'tamiz, 1994-yilda tashkil etilgan yadro qurollarini tarqatmaslik va qurolsizlanish jamg'armasi AQSh hukumatiga qurol tarqalishining oldini olish va qurolsizlanish sohasidagi kutilmagan vaziyatlarda tezkorlik bilan javob qaytarish imkonini beradi.